Assalom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Max Games bo'laman. Bugun biz uy qurib ko'ramiz, chunki kattaroq uy ko'ramiz, chunki o'zimizni uyni ko'rmoqchimiz. Video oxirigacha ko'ring va like va obuna bo'lib qo'ying. Unda biz boshlaymiz. To'g'ri olay. Bo'ldi do'stlar. Endi qurilishni boshlaymiz. Bizga kerak bo'ladi. Eshikni birinchi qilib olsak, nima deysiz? Eshik. Bitta eshik olamiz. Darvoza uchun bunaqa bo'ladi. Keyin bizga qizil blok kerak bo'ladi. Buni o'zim yo'q. Birdaniga sirg'alib ketadigan blok. Bunaqadan olamiz. Yana bironta yo'q, bundan olsam Netherly. Terracotta ikkalasini aralashtirib qo'yarmiz balkim. Endi oq blok kerak. Oqmi? Ha, devorga oq blok kerak. To'g'ri aytadi. Bunga bo'ladi oq. Va karpet kerak bo'ladi. Nimaga? Gilam nimaga kerak? Qarchi bir anchalardan boshlasa bo'ladi. Bunday qilamiz. Bunday qilamiz. Bu daroza bo'ladi. Bundan Yo'q, qarab bunday. Keyin buyog'idan bunday. Keyin bunday qilamiz. Buyog'idan ham bir qator qilamiz. Bunday qilamiz. Qarchi shunday to'g'ri qarab ketishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan yo'l bo'ladi, yo'lak. Yo'lakka karpet qo'ysak. Oq bo'ladi bu ham. Oq bo'lsin. Yo'q, kulrang qilamiz, mayli. Grey. Bunday mana shunday yo'l ketgan. Bunday. Siz ham Minecraftdan o'z uyingizni qurib ko'rishingiz mumkin, do'stlar. Bunday ketamiz. Bo'ladimi? Yana bir qator yaqinda noto'g'ri bo'ldi. Yaqinda yana bir qator. Bo'ldi. To'rt qator qilsangiz qarang bu tarafdan. Endi chekkash bu tarafga. Yo'q, hozirchalik bunday qilyapmaymiz. Qizil bo'ladi bu, chunki endi bundan oq qilamiz. Yana yo'q. Darvozadan keyin oq qilamiz. Tepa tom bo'ladi. Tommas u devori. Bunaqa. Keyin mana bu yoqdan bitta lampochka qo'yib qo'yamiz. Ikkita qo'ysak uzunroq bo'ladida. Yo'q, bundan qo'yib qo'yamiz. Lampochka, ikkita qo'ying, eshikni yonidan zo'r bo'ladi. Bunday ko'tarib qo'yish kerak ekanda. Bunaqa qo'yiladi. Ha, bu yoqqa bunday bir qator bor-ku yoqqa aka. Qo'yib chiq, keyin olsa bo'ladi. Tomdan qo'yiladi. Berib turing aka, bir narsa qilib beraman deymanda. Nima qilasan? Qilolsam aka. Yo'q, unday qo'yib chiqma. Qo'yib chiqmayman. Ha, ilarda keyin o'chirib olaman. Mana oq blok bilan qilarmiz. Bunday. Bo'ladi, ko'chasi sivit yaxshi. Yetadi. Narma, endi bu yoqqa yana oq bo'ladi.
kelasi videolarda agar vaqtimiz yetmay qolsa, keyingi videoning ikkinchi qismini ham chiqaraman. Yana bir qator. Bitta bunday qilamiz. Derazaga o'tib qoldiramiz. Bunday qo'yamiz. Endi deraza joyga. Yana bu yerdan bir qator bo'ladi. Bunday. Voy. Nimaga endi bu qurilma ishlamasa ekan? O'chiramiz. Yer blok olamizda. Yerdan deraza qo'yamiz. Birdaniga hamma joyga ketmasin. Endi bu kirganimizdan qonnos olib ketish kerak. Asal boshqacha rang bo'ladi. Qorani ochiqrog'ini qanaqa rang? Mana bundan teraylik. Shu rang ekan. Beton bu. Albatta. Aka juda katta qilib olmayapti. Yo'q, uchta deraza bo'lsa, mana bu yerdan bitta uyan ikkitalik joy, bitta betdan, Ya bitta qo'yishga to'g'ri ekan. Ya ikkita qo'shasan-da, bitta oxirini yo'qotib ketgan. Bunday. Mana shundaymidi? Ha, bo'ldi. Yo'q, shunday. Endi uyimiz ham ancha kattagina bo'ladi. Albatta xonalar bo'ladi. Endi bu hayotdan qilmayapmiz-ku, Minecraftda qiyinda qilib. Lekin hayot yo'q. Hayotda shunaqa uy bor. Faqat o'xshata olamiz yo'qmi? Bu Minecraft ishi. Deb bo'ladi endi. Ikkita deraza. Yo'q, Pasini beton qilib buni oqib qolaman desam. Uchish kerak. Hop, ladim. Bob. Bunaqa bo'lishini qo'yaveraman. Xo'sh, bularni qo'yib chiqamiz va ichki uylarga o'tsak ham bo'ladi. Tezgina qo'yib chiqamiz. Betdan uy bo'ladi. Betdan ham uy bo'ladi. Ima betdan chiqgunchasini bu yoqqa kiriladi uy, bu yoqqa ham kiriladi uy. Eshiklardan chiqadi, mana bu yoqdan umuman uy bo'ladi. Deraza qo'yilmadi-ku. Aytgancha deraza qo'ymading-a? Endi bu yerdan olib kelishimiz kerak-a? Yo, yana bir qator qo'shaymi? Yetadi. Oq qilamizmi? Mayli. Ko'kroq qilamiz bir salgina. Aka, men topolaman sal ko'prog'ini. Mana bu sal o'tkir ko'k ekan. Mana shuni foydalansa bo'ladi. Yana bir rang olib olishimiz kerak. Yana oqam kerak. Bunday qilamiz. Endi qancha qilishimiz noaniq.
sarxil rang bo'lib qolyapti-da. Endi uyda bu nima deysizlar? Mana shuni solib qo'yamiz. Qarch mashina kirgandan mana shunday. Bu yoqqa qanday rang bo'ladi? Bu qo'la qo'ysin. Yana ikkita qo'shaylikchi. Yana bitta qo'shamiz. Yo'q, bo'ladi. Yana ikkita qo'shaylik. Bunday yetadi. Betdan qilaymi? Mana shu yerdan. Ishingiz va bekdan qara 3 tali bo'lib ketadi. Betdan qo'ysa qara Mana 3 shu tali. yerdan qo'y. Yo'q. 3 tali bo'lib qoladi-da. Ha, undan o'zim o'chiramanki. Mana shu yerdanmi? Betdan bunday boshqacha bo'lib qo'ymayapti. Ne to'g'ri qo'yasan? Yo'q, sariq emas-ku. Kuka? Tayib pushti. Bu kafil-ku, kafil. Kafil nimadan qo'ysak? Mana biray. Shunga o'xshab ketadi-da. Mana shunaqa kafilni qo'ysak. Endi bu pure ekan, pure. Pure o'zbekchasi nima yozib qoldiringlar. Kommentariyaga. Pili? Ha. Shu. Oxirgi ketadi. Bo'ladi. Oxirgi qilamiz. Yo'qda Yo'q, bunday bitta qo'yaver. Qanday? Qo'yish shuni kanoqqa kiradi. Tepadanmi? Tepadan kiradi. O'qishingiz. Mana buni. Sen boshlaydi-ku. Beg'ini ko'p qilamiz endi. Sarxillikchi. Mana sariq. Qanday sariq? Sariq. Bo'ldi. Bitta. Ha, bekmi? Bu sariq. Shu ko'rtiribman. Yuraqi. Qolganidan aylanib yursak, Do'stlar, vaqtimiz ham kam qolmoqda. Endi ikkinchi qism ham tez orada chiqib qolsa kerak. Sizgacha obuna bo'lib tursangiz, videoni chiqarish tezroq bo'ladi. Do'stlar, men sizlar bilan Max Games bo'ldim. Bu videoni ikkinchi qismini chiqishini xohlasangiz, like va obuna bosib qo'ying. Bo'pti, xayr do'stlar.